O'zbekistonda ilk marotaba o'tkazilayotgan velosasse bo'yicha 39-chi Osiyo chempionatining 5-chi kuni yakunlandi. Unda bir vaqtning o'zida ikkita yosh toifasidagi, ya'ni 23 yoshgacha bo'lgan ayollar va Elite Women guruhi poygalari dasturga kiritilgandi. Qayd etish kerak, yakuniy kunlarning poygalari oldingi turlardan ancha farq qiladi. Ular shahar markazida joylashgan International Tashkent mehmonxonasi oldidan start oldi. Ushbu marosimda esa xalqaro, jumladan Yevropa velosport uyushmalarining vakillari, shuningdek Osiyo velosport konfederatsiyasi vakillari ham ishtirok etishdi. First of all, I'd like to thank Uzreport TV for covering the event. Birinchi navbatda men ushbu kunlarda dunyoning ko'plab davlatlarida tomosha qilingan keng ko'lamli sport tadbirini efirga uzatishda yordam bergan Uzreport TV ga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bunday harakatlar sizning mamlakatingizda ilk marotaba amalga oshirilmoqda. Men bu yerda butun Osiyo to'planganidan xursandman. Biz uchun bu yerdagi muhit to'y yoki biror katta bayramdek tuyulmoqda. Bu hammamiz birlashganimizdan dalolatdir. Buning uchun butun O'zbekistonga, O'zbekiston velosport sport federatsiyasi, Milliy Olimpiya qo'mitasi, ko'ngillilar, shifokorlar, militsiya xodimlariga minnatdorchilik bildiraman. Chunki ularning barchasi ushbu tadbir yaxshi o'tishi uchun harakat qilishdi. Biz texnika bilan muammo yuzaga kelishi mumkin ekanidan xavotir olgan edik, ammo hammasi a'lo darajada o'tdi. To'g'ri, ob-havoga bog'liq muammolar paydo bo'ldi, lekin bu o'tib ketdi. G'olib va sovrindorlarni tabriklayman. Medallarsiz qolgan sportchilarni esa bundan keyingi ishtiroklarda omad tilayman. Shu tariqa 16 mamlakat vakili bo'lgan 65 nafar velosportchi Tokio 2020 yo'llanmasini beruvchi birinchi o'rin uchun kurashga kirishdi. O'zbekiston terma jamoasi tarkibida bu bahsda Yekaterina Knyabeleva, Alla Buzuglova, Renata Baymetova, Diana Adilshinova va Alina Hakimova o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishdi. Marshrutga keladigan bo'lsak, u shaharning markaziy ko'chalaridan boshlanib, Ohangaron shossesi bo'ylab davom etardi. Ta'kidlash lozim, bunday yirik masshtabdagi musobaqa O'zbekistonda birinchi marotaba o'tkazilmoqda va u jahon standartlariga loyiq tarzda tashkillashtirildi. Bu esa mamlakatimizning xalqaro imiji va xalqaro reytinglardagi o'rniga ijobiy ta'sir o'tkazuvchi omil bo'ladi deyish mumkin. O'zbekistonda barcha sport turlari davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Velosport ham bundan mustasno emas. Ta'kidlash lozim, O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi mazkur musobaqani yoritishda vertolyotlarni taqdim etdi. Bu esa teletranslyatsiyalar yuqori saviyada tashkillashtirilishida ko'makchi bo'ldi. Ta'kidlash lozim, bu jihat avvalgi Osiyo chempionatlarida kuzatilgan. Bundan tashqari, ushbu sport musobaqasini yoritish uchun xorijdan turli ommaviy axborot vositasi vakillari ham Toshkentga yetib kelishgandi. Jumladan, dunyoning yetakchi sport kanallaridan biri bo'lgan Eurosport ham ular orasida bor edi. Shuningdek, Germaniyaning HD Skycam va Turkiyaning Saran hamda kamera texnik kompaniyalari teletranslyatsiyalarini tashkillashtirishda o'zbekistonlik mutaxassislarga yaqindan yordam berishdi. 112.6 km masofaga cho'zilgan Women Elite poygasidagi eng yaxshi ko'rsatkich 3 soat 9 daqiqa 5 soniya bo'lib, u ham yurtimiz Olga Zebelinskayga tegishli bo'ldi. Eslatib o'tamiz, bu tajribali sportchimiz uchun turnirdagi 2-chi oltin medal edi. Bundan avval Olga individual poygalarda ham 1-chi o'rinni egallagandi. Kunning 2-chi natijasi g'olibga 47 soniya yengilgan koreyalik Ahuem Na tomonidan qayd etilgan bo'lsa, 3-chi o'rin Eron vakili Sumaya Dilazdaniga nasib etdi. Sovrindorlarni Osiyo velosport konfederatsiyasi vakillari taqdirlashgan bo'lsa, Olga Zabelinskayga oltin medalni O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari va O'zbekiston velosport sport federatsiyasi prezidenti Tanzila Norbayeva topshirdi. Я очень счастлива.
Men juda baxtliman. Bunday chiroyli shossada harakat qilish yoqimli. Yuqorida ulkan bayroq va nur sochib turgan quyosh. Ularning barchasi ajoyib. Poyga davomida faqat g'alaba haqida o'yladim. Mavsum davom etmoqda. Tayyorgarlik ham davom etadi. Olimpiya o'yinlarigacha 1.5 yil bor. Bugun esa ta'kidlaganimdek, barchasi, jumladan tashkilotchilik ham yuqori darajada edi. U-23 kategoriyasida birinchi o'rin Yaponiya vakili Yumi Kajihiraga nasib etdi. U masofani 3 soat 11 daqiqa 6 soniya ichida bosib o'tgan. Kajihiraga deyarli 1 daqiqa yutkazgan vietnamlik Ti Thu Mai Nguyen ikkinchi ko'rsatkichni qayd etgan bo'lsa, qozog'istonlik Alina Sarkulova 3-chi o'rinni egalladi. Bu yo'nalishda sovrindor bo'lganlarni Xalqaro velosport assotsiatsiyasi vakili Farhod Aliyev, O'zbekiston velosiped sport federatsiyasi bosh kotibi Kozim O'rinboy Xo'jayevlar taqdirlashdi. G'olibga oltin medalni O'zbekiston velosiped sport federatsiyasi vitse-prezidenti Ravshanxon Jurayev topshirdi. Shu tariqa Osiyo chempionatining 5-chi kuni o'z yakuniga yetdi. Muxlislarni 6-chi kun Elite Man yo'nalishida bo'lib o'tadigan bahslar kutib turibdi. U 166.6 km masofada o'tkaziladi va Toshkent shahrining markazidan start oladi. Finish esa Bildirsoy dam olish hududida joylashgan. Shu kuni kechga yaqin musobaqaning rasmiy yopilish marosimi ham o'tkaziladi.